Do'stlar, rosa do'stlar, bugun sizlar bilan yana o'sha zombi catcher nima edi? Короче, mana shu o'yinni o'ynab maza qildim. Mana shu harakat qilamiz. Har doimgidek qilib videoni boshlashdan oldin doim eslatib o'taman. Kanalimizga yangi odamlar like va obuna qo'yinglar. Bo'lmasa biz, короче, videomizni boshladik. Do'stlar, mana o'sha biznesimiz, ya'ni zombi biznesimiz boshladik. Ko'rib tevada pullar qo'yiladi. Vo, mana shuncha pul to'pladim. Akalar, ko'rasizlar, hazillashdim, akalar, deydi. Hazillashdim. Mana shuncha pul to'pladim. Ishonmaysizlar, akalar. Aka, qanaqasiga shuncha payt ichida qanaqa qilib siz pul to'plashingiz mumkin deysizlar. Aldamang deysizlar. Bu просто mod versiya deysizlar. Просто endi mod versiyasini sizlar o'yini ko'rsatadi. Ya, короче, mana shuncha zombi biznesimizni вообще zo'r qilamizda, akalar, mana shu tufayli bu pullarni o'zim yig'yapman. Hazillashdim, pulni o'zim yig'dim, akalar. Hazillashdim. Hazil, hazil, aka. Просто men oddiy mod anaqasi, lekin biz modni asli olganda yoqib qo'yganimiz yo'q. No, lekin sizlar uchun maqtanish emas. Просто biznesni kuchaytiramiz. Hozir mana paydo qilamiz. Xo'p, qani qaranglar, akalar, biznes kuchayadi, akalar. Yaqinda biznes kuchayadi. Voy, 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 soqqalar kelishini qaranglar. Voy, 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 voy. Ko'rasizlar, akalar. Hop, endi biz mana to'ldirishimiz kerak, akalar. Biz batlarni soqqalaymiz, ko'rasizlarmi, akalar? Soqqa, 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 ey, soqqa, ey, soqqa, ey. Soqqa yana qilamiz, akalar, ko'rasizlarmi, akalar, soqqa. Ke, короче, shunaqa, akalar. Qalay tushunadi? Hop, akalar. Birinchi navbatda esa zoom etib qolibdi, akalar. Hop. Ha, aytgancha, bu ochilmagan, bu ochilmagan. Mana, короче, aytganda, akalar. Hop, o'zimizga eng zo'r buyumlardan olamiz, akalar. Shlyapa olaylik. Kiyim, qurollar olish kerak. Ha, yana bitta gap, ana shu kiyimlar anaqalardan olish kerak, akalar. Ana olinadi endi. Ana olinadi. Короче, hop, bo'lmasa mana shu anaqa o'yinimizni boshladik. Короче, akalar, bu men bu o'yinni menga bitta kommentariy deb bola tavsiya etdi, mana shu, ya'ni bu o'yinni emas. Endi просто ana shu modligini, akalar. Короче, yoganda. Va va tutdim, akalar, ko'rasizlar. Qanaqa bu yoqqa kelingchi. Zombi biznesimizni yanada kuchaytirish uchun, akalar, biznes yanada ko'p bo'ladi, akalar. Pulni qaranglar, mana shuncha pul to'pladik deb yuboraman, akalar. Va o'z hammanglar bilib turasizlar. Endi, короче, hop, sekingina aytgan zombini qo'yamiz, akalar. Poylaymiz. Poylab turgan, assalomu alaykum kelamiz. Yaxshimiz, holat yaxshimiz. Va ko'rdinglarmi, akalar, kallasidan poyladi o'zi ham, bo'ri arqa miyasida paq etib poylab qo'ydi. Ketdi, ko'rasizlarmi, akalar, minus. Давайте, akalar. Qani, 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 biznes, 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 go, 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 voy, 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 soqqa, soqqani uraman, soqqaga, pulga, wow, как красиво. Hozir nima bo'ldi? Mana ekan, mana ekan. Bo'lmadi. Ha, mana akalar, mana, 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 mana. U istesalaring undan oldingi videomni ham ko'rsalaring, zombi biznes qildi, ya'ni shunaqa ham qilib oldi. Mana shuni ham nima qildim, mana ko'p. O, biznes, biznes, soqqa kelyapti, akalar. Pulni qaranglar, вообще. Akalar, bu endi mod versiyasi, просто так. Hazillashib aytmayapman, просто так man sizlarga oddiy ko'rsatish maqsadida nima qilyapman, akalar. Endi bu unaqa emas. U agar modli versiyasini o'ynayapsizmi? Undan ko'ra o'zingiz kuchaytirganingiz yaxshi deganingiz, endi hammalar bor bo'lsa kerak, hammalar aytasizlar, mana shu kuchaytirib tashlayapsizlar. Просто так endi. Hop, akalar, biznesni kuchaytiryapmiz, lekin biznes kuchaytirish uchun yaxshida yurib qo'ying, akalar. Voy, tegmadi. Voy, voy, voy. Voy, tegmadi. Voy, voy, voy. Voy, erini olib ketdim debdi. Voy, ko'rdinglarmi, akalar, erini oldim. Voy. Xo'p, yaxshi ketyapmiz hozirchalik, akalar. Yaxshi, mana shu degan anaqa tajribani qilmaymiz degan tajribamiz. Yana xotinlar. Xotinni tutdi, erinyapti, akalar. Voy. Xo'p, ko'ramiz bu yerlarda nima bor ekan. Bu yerda ekan. Bu yerda endi kim chiqsa kerak ekan. Voy, voy, tushib ketma, tushib ketma, tushib ketma. Assalomu alaykum. Akalar, bu endi zombilar miyaga o'ch bo'ladi, o'shaning uchun yegisi keladi. Ana shuning uchun o'zlarini xatarga qo'yib chiqsa, lekin biz ularni biz biznes qilamiz, akalar. Sotamiz. O'zimiz qilamiz. Qani, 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 qani. Mayli, 3 dona kam qolyapti. Voy, endi nima qilamiz? Hali biz, akalar, maqtani ham ochishimiz kerak. Bemalol batlarni ham ochamiz demayman, qanaqa qilib ochdim bilmayman, to'g'ri. Bu zombi anaqaga tushunadiganlar bormi o'zi asli olganda? Tushunadiganlar bo'lsa, kommentariyga yozib qo'yinglar, qanaqa o'ynaladi bu o'yin. Ishga tashlab nima? O'zi bizda miyalar ko'p, bizda miyalar son-sanoqsiz. Ya, kel. Voy, seni eshigini anaqa kelyapsan sen ya. Voy, ko'rdinglarmi, akalar, tutdim. Ichkariga kirib ketayotgan paytda tutdim, akalar, ko'rdinglarmi? Ko'rdinglarmi, akalar, hop, yoqqa tashlang. Voy, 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 kallangni voy, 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 voy. Yo, yur, xotinlar, assalomu alaykum. Voy. Battar, yo. Mana bu befarosat, mana shu befarosatchi o'g'ri qilmasa, ikkala bizga xat qo'yadi. Ya, buni nima yotyapman? Tashay. Hop, maysiyasin. Ye, yo'q, xotinlar. Assalomu alaykum, yo'q xotinlar, yaxshimisizlar? Va, ko'rdinglarmi? Qani, qani, qani. Va. Battar bo'ling. Endi akalar, bular bizdan qochib ketolmaydi. To'g'ri, bir bittasi qochib ketdi, xotini qochib ketdimi? Er xotini ketdi, qochib ketgan. Akalar. Va. Короче, biz biznesni kuchaytiramiz, akalar. Pullar qop-qop bo'lyapti, akalar. Bizda pullar qop-qop. Voy, voy, voy. Voy, mana, mana, mana. O, biznes zo'r ketyapti, akalar. Вообще o'zida biznes zo'r. Biznes, biznes, biznes. Buni biznes deyishadi. Akalar, buni biznes. Biznessiz hayot nima? Soqqani uramiz, soqqaga pul yig'ilmagunicha orqaga qaytish yo'q. Ko'plar chetda ularga ketyapti, deyapti-yu. Opa, akalar. Opa, akalar, mana bularni qaranglar. Voy, voy. Akalar, mana buni qarang. Voy, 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 voy. O'zimizga, voy, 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 o'zimizga kiyim sotib olaylik, akalar. Qancha bu? 10 million. Abla qancha? Abla to'xta, qayt. Xo'p, biza qaysini nima qilsak bo'lar ekan? Bo'lmaydi. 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 Qaysi kiyimni tanlaylik? Bo'lmaydi. Bu bakshani, oshpaz, to'g'ri, quyon, quyon. Quyon? Mana shuni olamiz. Bo'pti, qimmatdan olaylik, akalar, 10 million, 10 million, hammasi 10 million. Mana shu, bu pashkanib ketadi, 5 million. Qaysini olamiz, akalar, qaysini? Ko'zim chidamayapti, akalar. Короче, mana shuni olaverdi, akalar. O, mana akalar, ko'rib turganingizdek, endi biz qurol sotib olishimiz kerak. Qurolni aman. Akalar, qurolni itini sotib oldik, akalar, qurolni iti. Endi bu so'kinishga kirmaydi, akalar, so'kinishga kirmaydi. Короче, opa, akalar, ishlatib ko'ramiz. Давай, biznesni yuritamiz, akalar. Biznes kerak bizga. Bizga pul kerak, soqqa kerak. Qani, kelinchi. Va, ey. Nima deyapti hozir? Tip nima deyapti? Ayo, zombilar tushdi. Qani, bu yoqqa kelinglarchi. Hop. Ye, senammi? Voy, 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 qochib ket, qochib ket, qochib ket. O'la, o'tamiz mana yoqqa. Mayli, siqsa, mayli, siqsa. Voy, voy, qoch, qoch, qoch. Hop, yaxshi, yaxshi. Yo, ikkalasi nima qilyapti bu yerda uyda? Voy, keling, nima? Voy, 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 nima bo'ldi qaniga? Voy, de, shundan ketib qoldi. Voy, 400. Voy, mana shunga. Voy, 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 voy. Bu qattiq ketyapsan, to'xtalaring. To'xta, to'xta. Voy, qochib ketolmadi. Ikkalasi bitta uyda nima qilayotgan ekan? Eshaklar. Yomon narsa o'ylashayotgan ekan. Loylar, surbetlar. Mayli, siqsa, akalar, mayli, siqsa, soqqani uryapmiz, zotda, akalar, soqqani uramiz, soqqaga pul yig'ilmagunicha orqaga qaytish yo'q. Ko'plar shunaqangi chet davlatga ketyapti deyishadi odamlar. Voy, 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 hozir bizda 1 milliard 442 million. Voy, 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 voy. Давай, shunaqangi zombilar ko'paytiramiz va biznesni yanada yuritamiz, akalar. Biznesimiz yuradi. Zo'r qurol olaylik. Mana shu qurolni olaylik. Давай, go, akalar, mana shunaqa zo'r qurol olaylik. Mana shu qurolni olaylikchi, mana shu qurol ko'zimga nimagadir chiroyli ko'rinyapti, akalar. Давай, ketdik. Hop, qani, bismillah aytib. Pulimiz ko'p, akalar. Xavotirlanma, chunki biz biznesimiz boy bo'lib ketdi, akalar. Biznesimiz yuryapti, akalar. Videoni nima qilamiz? Shuni qo'yaman. Yo, eshaklar! Voy, voy. Yo. Nima? Voy, bunasi ekanmi bu? Voy, o'zim ham faqat uxlab qolyapman. Voy, bu undan ko'ra zo'r ekan. Chaq, chaq. Eshak. Qani, endi akalar, bemalol uzoqda, ey, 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 uzoqdagi narsani. Voy, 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 voy. Voy, yana shundan menga qaytib qoldim. Ana narsam qani? Qurolim mana. Ha, qurolim qani mani? Yo, bu qurol uzoqqa yetib. Ha, loy uzoqqa yetib bormas ekan. Voy, nimaga ham shu qurolni oldim? Eskina pulim bor. Mayli, chiqsa, zati bizda pul ko'p. Qani, bu yoqqa kelingchi. Mayli, shuni o'ylab aytib turamiz. Va bir o'sha adashmasam, aytdim, nima deyman, nima desam. Ha, yana bittaga bu o'yinni o'ynayotganlar bo'lsa, umuman man otgan qurolni olmay qo'yinglar, akalar. Zombi. Стоп, стоп, zombilar ko'paytiringlar, akalar, zombilar ko'paytiringlar, zombilar, zombilarni ko'paytirmasak bo'lmaydi. Ha, mana bu narsa nima ekan, ha? Esdan chiqib qoldi. Bu bir narsa qilinadimi bunda? Bu qanaqa? Давайте, go, akalar. Bir bo'lsa bu o'qib bo'lsa kerak. Qani, bu yoqqa kelinglarchi, endi ham ko'p o'qib bo'ladi. Qani, bu yoqqa kelinglarchi. Ha, 6 9 bor ekan. Vayda, shunchaki modada unaqa qilmaymiz. Qani, bu yoqqa kelinglarchi. Voy, akalar, bittasi sindirar ekan. Afsus, o'qimay qoldi. Orom oling, orom oling, siz yaqinda ambulatoriyaga olmay qilamiz. Voy. Uchta kim bo'ldi ya? Shuni tushib ketdi. Ha, bu hali ko'zi bilan ko'zi. Mana senga. Ko'zi ko'zi. Voy, qoch. Uncha bo'lmay ur, shaqang tuxum qo'yib qo'yadimi? Mana shu zombilar qo'yib qo'yganda meni qoqilib yiqilib tushishimni xohlasa. Yo, ikkita erkak, bitta ayol. Nima degan gap bu? Hokimiyat qaqiryapti. Ya. O'yle. Tutib. Loy ketib qoldi-yu. Bu qanaqa ikkita erkak bilan, yo, qanday qilyapti? No, lekin biznesimiz yuryapti, akalar. Biznes, buni biznes deyishadi, akalar, buni biznes deyishadi. To'xtanglar, to'xtanglar, zombilarni ko'paytiraylik. Hozircha nima qilib. Go, akalar, go, ketdi. Bismillahirrohmanirrohim. Stop, mana shu narsani tushunmayapman bu nima? Mana shu qurolni olaylik. Mana shu narsani olaylik, akalar. Cho'ta, akalar, bir balo, bir balo olib tashladim. Voy, блин, hali qulog'iga o'taman deb. Mayli, chiqsa. E? Ha, olib akalar. Bu nima ekan? Hozir ko'ramiz, hozir ko'ramiz. Yo, ikkita ketdi. Bu pillachi. Voy, akalar. Stop, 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 stop. Stop, stop, stop. Qaychi zo'r qurol, akalar. Uxlab qoldim, uxlab qoldim. Короче, bu ham ambulatoriya. Buni olmaysizmi? Eshagi. Vayda, bu ham o'qi uchtali ekan. Ha, o'zimizni qurol yaxshiroq ekan. Ha, uy xotinlar bu yoqqa keldilar. Va, endi bemalol qilib to'rttasini qilaman. Elib qoch, voy, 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 voy. Qoch, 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 hozir. Ha, bu yoq. Voy, akalar, bittada, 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 bilaman, akalar, bittada, bitta. Qanaqa qilib, akalar, qanday qilib vatdi? Hozir men qaysi короче ekan, akalar. Hop, nechta sarig'i, nechta, uchta sarig'i, uchta ko'k, akalar. Yaxshi bizda, akalar. Da, yana bitta ovlab ketaveramiz. Hozirchalik unchalik nima qilmay qo'yaveramiz, akalar, unchalik nima qilmay qo'yaveramiz. Nima lekin men unga tushman. Kiyimni almashtirsammikin deyapman-da, mendan ko'ra qo'rqib qo'rqib ketishyapti rosa. Eshak mana ko'zda bo'ladi. Iya, bitta o'qim bor. Voy! Noto'g'ri, bitta. Короче, biznesi zo'r o'xshayapti, akalar, biznesi. Короче, voy, o'la, voy, o'la, qoch, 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 qoch. Qani, bu yoqqa kelingchi, pochcha, bu yoqqa kelingchi. Voy, o'lib ketasiz, men nima dedim. Bu yoqqa kelinglarchi. Ikkita, bitta eru, bitta xotin. Bitta eru, ikkita xotin. Nima degan gap bu? Tavba qildim. Ай, ну не просто так, респект. O'yle. Mayli chiqsa, akalar, mayli chiqsa yo'q, зато biznesimiz zo'r yurilyapti deb umid qilyapman. Qarang. Qarang. Kiringchi, shu kiyimni almashtiraylikmikan deyapman, akalar. Shu kiyimni bu almashtiramiz. O, akalar, detektivimizda, akalar, pullar qop-qop bizda, bemalol kelaverasizlar, akalar. Hop, bismillah, qani, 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 qani. Endi biz, akalar, вообще нереальный miz, akalar. Sekin. Ha, братан. Братан. Ha, mana братчик ushlaganda kular ekan. Qo'y, mana biznesimiz o'xshayapti, akalar. Bu zombilarni endi biz olib ambulatoriyaga admin qilib biznes qilamiz, akalar. Va, ko'rdinglarmi? Bu zombilar ko'payib ketgan boyi shunchalik. Короче, shaqada, короче. Ha, bu yoqqa kelinglarchi. Yana senmi? Voy, eshak. To'xta. Ucholmadi shu. Ular ketib qoldi-yu. Bir ikkitasini, lekin pulimiz зато ko'p, akalar, pulimiz зато ko'p, pulimiz зато ko'p, akalar. Buni modli versiyasini nimaga tortdim desanglar, akalar, modli versiyasini bitta qanaqaligini bilmoqchi edim, shuni ham chiqargim kelib ketdi, lekin biznes qilamiz, akalar, biznes. Ko'ryapsan, voy, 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 bizda biznes yomon qilyapti. Kattalashtirsak, hop, hop, короче, yana. Voy, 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 biznes, biznes, biznes deydilar. Ha, bir biznes deydilar. Voy, voy, ishlab chiqarish qayerda? Voy, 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 ambulatoriyaga admin qilishyapti, halajini. Ko'rasizlar, ambulatoriyaga admin qilishyapti. Ko'rasizlar, biznes, odamni qaranglar, вообще, pulimiz вообще ko'pay. 8 milliardga borib qolsa, dunyoda 8 milliard bor, 8 milliard pul bo'lib qolsa, dunyo 400 milliard ham qolsa, mayli. Dunyo aylansin. Wow, sharbat ishlagich. Ha, бля, sarqib ketmayapti. Shuni ikkitani qilsang. Shu man qiziqqanim, man ularga qanday zombilar qo'yilayotgan tushunmayapman. Nima qiziqqanim? Bu zombi kattamidi, nima edi? Mana shu unaqa o'yinni kim biladi? Man sizlarga qanaqa rangli zombilar qo'yiladi, men bilmayapman, to'g'risi. Qanday zombilar qo'yiladi? Shuni kommentariyada yozib olinglar. Sariq qo'yiladimi, yashil qo'yiladimi, oq qo'yiladimi, farqi nimada deysizlar. Man qiziqqanim. Ma bu qanaqa narsa ekan? Mana shuni ham olaylik, bular. Bizda pul nimadami bular? Hazil, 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 hazil. Ha, yana bitta gap, hozir buni premyera. Voy, bitta ekan o'ldi, eshak, bitta qo'yib qo'yibdi, nima qiladi bu o'zi tushunmayapman to'g'risi. Voy, voy, voy. Брат, assalomu alaykum. Xolajosim. Voy, voy, chiqma, yo'l, chiqma, yo'l, voy, voy, chiqma, yo'l, voy. Ya, killachi. Ya, killa. Op. Yo'q, bular o'zi asli nima edi? Er xotinlar. Mana bu narsa nima edi o'zi? Nima qiladi? Bu nima kelib avtomatik ravishda tushar ekan. Ha, mana bitta qolib ketibdi. O'zimiz tutamiz, o'zimiz bunaqa qurollardan. Ba, keling, chiqib tog'a deyman, katta. Qo'lingizga qarayotgan bo'lardim, azizlar, suqilib qolsin deb, afsuski bo'lmasa ekanda. Bo'ladimi? Давайте, go. Biznesni kuchaytiryapmiz ekan. Biznes kuchaydi. Kuchaydi. Kuchaydi, yo, kuchaydi. Na na na. Yo, bitta o'g'li, bitta eri, ikkita xotin. Nima qilyaptilar? Ya, kelingchi, hammangizni ambulatoriyaga biznes qilamiz. Bunaqa nima tashlanim, loy eshak. Men qatacha shunga baqatacha qo'yapman. Yo, ikkita erkak, yana bittasi qopim olgan. Loy, mana nima bo'lyapti? Ha, mana bunaqa kechirlik o'sha. Братан, zo'r. Videomiz zo'r va sifatli va ajoyib chiqayotgan bo'lsa, like bosib qo'yinglar. Agar video yoqmadi, boring aytsanglar, chiqib ketayotganlar, video yoqdi endi, unchalik yoqmasa kerak. Endi yoqsa, yoqadi hammaga. Agar videomiz yoqayotgan bo'lsa, bo'ldi, men ko'rmayman deb chiqib ketayotganlar bo'lsa, ko'rib, shuni ko'ringlarda, bo'ldi, ko'rmayman deb chiqib ketayotganlaringizda shuni like bosib bosib ketinglar, iltimos. Obuna bo'lishni mayli, obuna bo'lishni bosmasanglar ham mayli, menga farqi yo'q, lekin like bosinglar. Like biz uchun muhim. Obuna bo'lmasanglar ham like bosinglar. Muhim, hach eshak. Bilasizlar, mana shu zombilar sizlar uchun bosyapman. Iltimos, obuna bo'lmasanglar ham like bosib qo'yinglar. Yo, yana ikkita yerga. Yo, ikkita yerga ikkita xotin. Voy, yana bu qopim olgan. Yech, mana eshak. Loye. Qani, mana tashlaymiz akalar o'zim. Hop. Assalomu alaykum, brata. Yaxshimisiz? Opa deng. Endi buni opa bilan qizligini qatdan farqlab olsa, Aroraga deyishing o'ziga sababi o'xshab ketyapti akalar. Qanday qilib? Hozir men sizlarga ko'rsatib beraman. Ha, mana. Qayerda ekan? Men sizlarga hozir ko'rsatib beraman. Men hozir sizlarga ko'rsatib beraman. Qanday qilib ko'rsatib beraman? Sizlar hozir men ko'rsatib beraman. Nima kiramiz? Mana bunday kirib. Qayerda ekan? Qaranglar, qaranglar. Kirganlaringizda mana shunaqa bitta biror bir miyani tashlaysizlar, qaranglar ekan. Mana bular o'g'il bo'ladi, chunki sababi o'sha ketadi o'g'il bo'ladi, to'g'risi. Voy, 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 ikkita erkak bitta xonadonda hali. Voy, ko'rdilar ikkala ikkita erkak bitta xonada tutib oldim akalar. Parod bo'ldi akalar, parod bo'lishdi. Voy, adashma akalar, boshqa narsa deb o'ylamanglar. Yo. Mana uni qayerda akalar, endi bitta ayol chiqsa chiqadi. Qoch, qoch. Mana, mana, ayol. Ayolligi uni sochidan bilinyapti. Endi sochi ham sariq. Voy, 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 qoch, qoch, qoch. Voy, tutdim akalar, ko'ryapsizmi? Tashlaymiz. Voy, voy, qoch, qoch, qoch. Mana, opa, opa kelinchi. Kalla qoniga sanchib qo'ydim, endi qonasi. Bu zombi. Короче, akalar. Короче, akalar, biznes, qanday biznes ko'ramiz akalar, biznes, biznes, biznes. Oy, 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 oy. Voy, voy, biznes, voy, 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 ay, voy, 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 pullar qopqa, voy, joningni aylansin, bu pullarga nima qilsa bo'ladi? Bu pullarga nima qilsa bo'ladi? Yo. Lamborghini olamiz. Voy, voy, ay, ay, voy, voy, pullaringni voy, soqqani uraman, soqqaga pul yig'ilmaguncha orqaga qaytish yo'q. Ko'plar shunaqangi chet davlatga ketibdi. Короче, biz mana shunaqa qilib chet davlatga ketyapmiz. Biznes zo'r bo'lyapti. Bizam chet davlatga ketishimiz endi, akalar. Yana to'g'ri, haqiqat aytib ketamiz. Butun yangi joy qilib, voy voy voy, opasi jilli, nima bu? Soqqa вообще, olla olla, voy voy voy. Voy voy. I? Nima bu? Ha, bo'ldi ekan, mana ko'k sharbat 150 mingdan ekan. Sariq sharbat 100 ming. Unda ko'k sharbat qimmat ekan. E, братан, kutib qol, ukamizni ham kutib akalar. To'xtanglar, mana shu zombilar o'lib ketibdi. Detektiv zombi cat xizmatingizga tayyor, zombilarni o'ldirishga ham tayyor. Qani, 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 qani. Iyo, yana voy, sen yaramas topolmagan guli, nima bunaqa kiyim olasanlar hammang? Eshaklar bir-biringni qoch. Voy, ko'rdinglar, mat yetganimda tutib oldim. Ko'rasan, men bilan zombi biznesni zo'r bo'ladi akalar. Vasha! E, ko'rsatlar tutolmadim, ko'rsatlar. Mana shunaqa tashlaymiz. Kutamiz. Kutamiz. Ay, kutamiz. Ha, qochgan ekan. E. Voyla, men hali yoniga kirsam, bu ichkariga ketarkanda. E, tanga, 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 tanga. Tanga. Yo'q, assalomu alaykum. Va, er xotinni ushlab olgan akalar. Ha, bo'pti akalar, shu yerda videochamizni tugatamiz akalar. Videomiz sizlarga yoqqan, like bosib, obuna qo'yinglar. Azizlar bilan asosiy kelasi videolarga chiqquncha joningiz sog' bo'lsin. Bu video zo'r chiqdi, agar zo'r chiqqan bo'lsa, kirib like bosib ketinglar. Ha, like chapkami? Ey.